Assalomu alaykum bolalarım. Yaxshi turibsizlarmi? Biz o'tgan soatda A harfini o'tgandik. O'tganki videomizda. Ya'ni A harfi uning 4 a'zosi bor. Ularning har bir a'zosining o'z oldiga bir nomi bor, lekin so'zlarni ichiga kelgan vaqtida yana o'xshashlar A deb o'qiymiz degan tuqqa. Bugun o'tmoqchi bo'lgan harfimiz A harfi. A harfi A harfiga o'xshashlar so'zliq tovushqa tava, ya'ni ular og'zimizdan chiqqan vaqtida so'zlib chiqadi. At, masalan, at, atlas degandek. Bular asos jihatdan o'xshab qoladi. Ko'rdinglarmi? O'xshab qoldi. Faqat o'xshamaydigan yeri A'da so'ltik, ya'ni tik bo'ladi. A'da pastik, ya'ni A'dagi so'ltikdan mundoq pastga tushirib quloq chiqarib qo'ysak, A bo'lib qoladi. Andan keyin bu A'ning nomlari A'ga o'xshab qoladi. Yana bosh A, bosh A, bosh A. Yana buning yezilishi o'xshashlar A'ga o'xshab qoldi. Bosh kirikdan tuzildi. Andan keyin bir pastlikdan tuzildi. Andan keyin bir hamza belgisi. Ya'ni o'xshashlar Uyg'ur tilidagi harflarimizning o'ng tarafdan bajab yozamiz. Andan keyin yolg'iz A. Yolg'iz A A'dagi yolg'iz A'ga o'xshamaydi. A'da yolg'iz A'da bir tik til tuzilgandi. Lekin biz shu tikni shunday egib bir halqa chiqarib qo'ysak, bu yolg'iz A bo'ldi. Buning nomi halqa bo'ladi. Halqa, ya'ni harf qurilmasi halqa, lekin bu yolg'iz A deyildi. Andan keyin oxir A. Oxir A faqat bir pastlik tilda tuzildi. Uni o'ng tarafda quli bor, ya'ni oxir A'ga o'xshaydi. Yana birsi hamzalik oxir A. Hamzalik oxir A bir kirtikdan, bir pastlikdan va hamza belgisidan tuzildi. Kirtik va pastliklarni tutashtirib yezib, bir hamza belgisi qilib qo'ysak, oxir A bo'ldi. Hamzalik oxir A bo'ldi. Hamzalik oxir A nomi o'ng tarafda qoli bor. Bularni so'z bu yana A harflarini yolg'iz kelgan vaqtida mushtaq nomlar bo'lgani bilan bular so'zlarning ichiga kelgan vaqtida yana o'xshashlar A deb o'qiymiz. Masalan, aynak degan so'zda ko'rib yiqqanlarcha ala qaysi? Ala mushlar shu, Buningda bosh A bor ekan, oxir A bor ekan. Bosh A yana mashqiston qo'li yo'q, lekin yaqin turib so'z yasabdi, lekin oxir A ma harfning qo'lini tutibdi, yana aynak. Lekin bularning so'zlarni ichiga kelgan vaqtida bular garchi bularning nomlari bo'lsa-mu, yana o'xshashlar A deb o'qiymiz. Buni esinglar uchun tutinglar, yana aynak. Andan keyin bosh A va yolg'iz A'lar shundoq botiradilar. Ular odatda so'zlarning qo'lini tutmaydi, lekin yenida turib so'z yasaydi. Yana bu rasmliksi daraxt. Buningda qancha A bor ekan ko'rib yiqqanlarcha? Daraxt. 2 A bor. Og'zimizdan chiqqan vaqtida his qila olamiz. Andan keyin mana. Yana sizlar topdinglar, yana bu va bu ikkita A bor ekan. Yana daraxt. Bu harf adashlarning qo'lini tutmabdi, lekin yiqqan turib so'z yasabdi. Andan keyin masalan atlas degandimi?
o'zinglar yozib baqsanglar bo'ldi. Atlas deganda oxir a yana Marley harfining qo'lini tutibdi. Bular atlas deb so'z yasabdi. Buningda a'dan ikkisi var. Atlas degan so'zda bosh a va oxir a. Bularniki o'xshashlar a deb o'qildi so'zning ichida. Atlas. Ondan keyin oxirgisi hamzalik oxir a. Hamzalik oxir a o'xshashlar hamzalik oxiriga o'xshash, yana bo'g'im beshi bo'lib keldi. Masalan, mash'al. Bu rasmdagi narsa mash'al. Mash'al degan so'zda ikki bo'g'im bor. Ya'ni mash bir bo'g'im, al bir bo'g'im. Diqqat qildinglarmi? Mana yangi bo'g'imning beshi, ya'ni hamzalik oxiri bilan boshlanibdi. Yangi bo'g'imning beshida o'sha hamzalik oxir a va hamzalik oxir ola keldi. Unda bo'lsa a bilan a o'xshab qoladi ekan, o'xshamaydigan yeri, ya'ni a bosh kirik va so'tik va hamza belgisidan tuzilgan ekan. Oxir a bo'lsa bosh kirik, pastik va hamza belgisidan tuzilgan ekan. Bularning o'qilishidami farq bor. Masalan, a og'zimiz yo'g'on ichildi. A qisiq og'zimiz past tarafga ichildi. A og'zimizning shakli o'xshamaydi. Lekin bular o'xshash, yana bularda a'ning va a'ning to'rt asosi bor ekan. Bular ayrim turgan vaqtida bularning nomlari bor ekan, lekin so'zlarning ichida kelgan vaqtida o'xshashlar a va a deb o'qiydi ekanmiz. Unda bo'lsa, bularimiz sizlarga omad tilayman. Yaxshi kuninglar, xo'sh, Allohga omonat.